Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sizga ajoyib retseptni taqdim etamiz. Kuniga 2 choy qoshiq kifoya va siz kolit, gastrit, qabziyat va buyrakdagi tosh haqida unutasiz. Ushbu retsept yordamida kolit, gastrit, yaralar, xatarli o'smalarning rivojlanishi va o'sishini pasaytiradi. Artrit, yallig'lanish, ayniqsa oshqozon ichak traktida. Qondagi shakarni, xolesterin, trigliseridlarni, qon bosimi darajasini barqarorlashtiradi. Buyrak toshlarining shakllanishiga to'sqinlik qiladi. Teridagi yaralarni davolashni tezlashtirishga yordam beradi. Tana hujayralarini tiklaydi. Ichak harakatini rag'batlantiradi. Ich qotishi va boshqalarini yo'q qiladi. Demak, bizga kerak bo'ladi: 250 ml asal, aloe verasining 4 ta katta barglari, 2 ta limon qobig'i. Tayyorlash. Aloe barglardan jelni ajratib oling. So'ngra limonni yuving va barcha masalliqlarni birlashtirib, blenderda maydalab oling. Tayyor mahsulotni suvini siqib olib, muzlatkichda saqlanishi kerak bo'lgan shisha idishga solib qo'ying. Bir hafta davomida ovqatdan keyin ertalab va tushdan keyin bir choy qoshiqdan ichiladi. Keyin yana bir hafta davomida ertalab bir choy qoshiqdan ichiladi. Qarabsizki, yuqorida sanab o'tgan muammolardan butunlay xalos bo'lasiz. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.